Farg'onadagi metan gaz qo'yish shoxobchalaridan birida portlash sodir bo'ldi. Hodisa oqibatida kamida 1 kishi halok bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, Nexia rusumli avtomobilga gaz to'ldirilayotgan paytda mashinaga o'rnatilgan metan gaz balloni portlab ketgan. Hodisa oqibatida halok bo'lgan kishi shoxobcha xodimi bo'lgani yoki avtomobil haydovchisimi aniqlik kiritilmagan. Boshqa halok bo'lganlar yoki jarohat olganlar haqida ma'lumot berilmagan. Eslatib o'tamiz, bu Farg'onada ushbu oyda ro'y bergan birinchi hodisa emas. 1-iyun kuni Farg'ona shahrida Sharof Rashidov ko'chasida joylashgan avtomashinalarga metan gaz qo'yish shoxobchasida Qo'shtepa tumanida yashovchi nafaqaxo'r o'zining Nexia rusumli avtomashinasiga gaz to'ldirilayotgan vaqtida avtomashinaga o'rnatilgan metan gaz balloni portlab ketgan va oqibatda 1 kishi halok bo'lgan edi.